Blefaroplastika amaliyotidan keyin ko'r bo'lib qolishingiz mumkin. Mumkin agarda vrach tavsiyalarini to'g'ri bajarmasangiz. Biz o'ylaymiz, blefaroplastika bu juda oson operatsiya, hozir xalq orasida juda ommalashib borayotgan operatsiya hisoblanadi. Shuning uchun ko'pchilik, darajada kosmetologlar ham buni salonlarda qilishyapti. Lekin bu operatsiyani ham o'ziga yarasha asoratlari mavjud. Agarda operatsiyadan so'ng biz shunday bemorlarga tavsiya beramiz. Birinchi sutka davomida telefon o'ynash, kitob o'qish, televizor ko'rish, gazeta o'qish, egilish, kuchanish shunday holatlar mumkin emas. Bunga sabab nima? Ya'ni bunda bemorga kuchlanish holatlari mumkin bo'lmaydi. Kuchlanish bo'lgandan keyin yangi tikilgan joylarda nagruzka keladi. Nagruzka kelgandan keyin esa tikkan joylardagi choklar ochilib ketishi va qon tomirlar yorilib, qon ketib qolishi mumkin. Bu esa qonni tashqariga chiqib, tashqi qon ketishi yaxshi. Bunda bo'ladigan bo'lsa, buni muz qo'yib, ukol qilib to'xtatish mumkin. Lekin bu qon ketish ichkarida bo'lib, tashqariga bilinmaydigan bo'ladigan bo'lsa, bunda esa ichki qon ketish bu esa gematomaga sabab bo'ladi. Gematoma bo'lgandan keyin bu juda yomon oqibatlarga olib keladi. Gematoma yiringlab ketadi. Yiringlab ketgandan keyin esa ko'ruv nervini ezib qo'yishi mumkin. Bu ham bir ya'ni ko'z zrenasi pasayishiga bitta sabab bo'ladi. Keyin gematoma juda yuqori, katta bo'lib ketib, ko'zni oldinga chiqarib qo'yadi. Bu esa ekzoftalm deb ataladi. Bu esa vaqtida gematomani chiqarib yuboradigan bo'lsa, buni oldini olgan bo'lasiz. Keyin o'sha ekzoftalm bo'lganda gematoma katta bo'lgandan keyin ko'ruv nervini ezib qo'ydi. Ezib qo'ygandan keyin zrena tushib, asta-sekinlik bilan bemorni ko'zi yaxshi ko'rmay qolishi ham mumkin. Albatta, xirurg operatsiya qilib beradi. Operatsiya qilgandan keyin esa reabilitatsiyasi bu ko'p bemorga bog'liq. Chunki blefaroplastikasi bu ambulator sharoitda qilinadigan operatsiya hisoblanadi. Operatsiyadan keyin klinika, ya'ni statsionar sharoitda yotish shart emas. Uyga biz ruxsat berib yuboramiz. Uyga ruxsat berganimizdan keyin bemorga hamma narsa tushuntiriladi va qo'liga qo'l yozma, ya'ni kompyuterdan chiqarilgan nimalar qilish, nimalar mumkin emaslik haqida ham eslatma qog'ozlar beramiz. Azizlar, ushbu videoni yaqin orada operatsiya qildirmoqchi bo'lgan tanishlarga yuboring va bizni yo'qotmaslik uchun podpisatsiya tugmasini bosishni unutmang.